Assalomu alaykum, Sportsuz sayti va Prosta podkast muxlislari, bizda navbatdagi son va bizning bu galgi mehmonimiz O'zbekiston futzal terma jamoasi sardori Dilshod aka, rahmat va assalomu alaykum, xush kelibsiz. Dilshod aka, taklifimizga yo'q demasdan vaqt ajratib kelganingiz uchun rahmat, chunki yaqindagina katta bir musobaqani o'tab keldinglar, hozir dam olishdasizlar, shu o'rinda ham vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Sizlarga ham taklif uchun rahmat, bizani esdan chiqarmaganingiz uchun. Ha, o'zi Osiyo Kubogidan avval qilmoqchi edik bu suhbatni, o'sha gaplashganimizda, chunki u paytlar esa zborlar ko'p bo'ldi, vaqt to'g'ri kelmay qoldi, mana bugunga nasib qilgan ekan. Xudo xolisa bugun Osiyo Kubogi va oldinda turgan Jahon chempionati va O'zbekiston ichki chempionati, umuman olganda O'zbekistondagi futzal haqida gaplashamiz. Yaxshi suhbat bo'ladi deb umiddaman. Ha, xudo xolisa siz bilan doim yomon suhbat bo'lmagani. Rahmat. G'alaba sari intilishda bokschi munosib tayyorgarlik ko'rishi va kuch-quvvatni his etishi lozim. Maqsadim eng yaxshi, kuchli va yengilmas bo'lish. Intizom va nazorat sportda va yo'llarda muvaffaqiyat qozonishning asosiy sharti. Tap tortmaslik, namoyishkorona harakat, tezkor munosabat, o'zingizni ring qirolidek his eting. Dilshod aka, Osiyo Kubogi qanaqa o'tdi? Boshidan boshlaymiz. Guruh bahslarini. Osiyo Kubogiga biz yaxshi tayyorgarlik ko'rdik deb o'ylayman. Osiyo Kubogiga qur'a tashlash marosimi bo'lgandan keyin ko'rdikki, eng kuchli guruh bizda deb aytgan bo'lardim. Adashmagan ekanman, chunki guruhimizdagi Avstraliya, Saudiya Arabistoni va Iroq terma jamoalari uchalasi uch xil o'yin uslubiga ega edi. Birontasini o'tdi kuchsiz deb ko'rsatib bo'lmaydi. Misol nisbatan boshqa terma jamoalarga qaraganda, misol uchun Koreyami yoki qaysidir jamoalarga qaraganda bular baribir kuchli hisoblanardi. Guruhimiz qiziqarli edi, shunga yarasha biz yaxshi tayyorgarlik ko'rdik. Murabbiyimiz shu Xose Ignasio Lopes va Bahodir aka Ahmedov qo'l ostida Osiyo Kubogi o'sha birinchi guruh bosqichidagi jamoalarga qarshi ularni video prosmotrlarini ko'rib chiqib, murabbiylar shular ustida biz yaxshi ishladik. Undan tashqari bizga bu yerda Toshkentda bo'lib o'tgan o'rtoqlik uchrashuvlar, misol uchun Liviyaga qarshi bo'lgan o'rtoqlik uchrashuvlari, keyin Qozog'istonga ketib Qozog'iston bilan o'ynaganimiz, bu yerda Liviyani ikkita o'yinda g'alaba qozonganimiz, Qozog'istonda qozoqlar bilan o'yinda bittasi durang, ikkinchisi biz irodali g'alaba qo'lga kiritdik. O'zimizga bo'lgan ishonch orttirib oldik. Osiyo chempionatidan oldin juda ham muhim edi. Yaxshi kayfiyat bilan Osiyo chempionatiga bordik. Osiyo Kubogida shu birinchi o'yinimiz. Birinchi o'yin har doim qiyin bo'lgan. Ham Avstraliya yetib o'tgan bo'lardim. Gabarit, ya'ni noqulay ular. Bizga qaraganda ancha yiriroq ekan. To'p olishlarimiz qattiq qiyinroq bo'ldi. Ham birinchi o'yin bo'lganligi sababi hozir bizning terma jamoamizda 6 ta 7 ta bolamiz. Birinchi marta Osiyo chempionatida ishtirok etyapti. Shuni hisobiga ozgina yo'limizni topishimiz kerak bo'ldi. Baribir ofitsialni o'yin boshqacha bo'ladi. O'rtoqlik uchrashuviga qaraganda shuning uchun birinchi o'yinimiz juda qiyin bo'ldi. Birinchi taym bizga 1-0 mag'lubiyatga uchrab turdik Avstraliyaga nisbatan. Ikkinchi taymda o'zimizni qo'lga olib, o'yinni boshlanishi bilan Akbar Usmonov to'pirarimiz, ukamiz golni boshlab berdi. Shun bilan 3-1 hisobida g'alabaga. O'zi guruh bosqichidagi har bir o'yin irodali bo'ldi. Yutqizayotgan joyimizdan gol urib ketdik. Qiyin bo'ldi biz uchun shu. Lekin bitta plus tarafi, mana shu biz oxirgacha o'ynaymiz. Mana 40 minut deyildimi, 38 minut emas yoki 25 minut emasdi, shu 40 minutmi, 40 minut maksimalni o'yladik. Bu yerda albatta murabbiylarimizni o'yinni yurg'izishi ham yaxshi eslab qoldim. Bizga bu dars bo'ldi. Men uchun bu yengillik bo'ldi deb ayta olaman. Nima aytsam, ancha yillardan beri zborni terma jamoada o'ynab kelaman. O'yinni boshqarish usuli, o'sha jamoalarga qarab, kerak bo'lsa har bitta o'yinchiga qarab, o'yin taktikalarini o'zgartirish, shunaqa mayda detallarga yaxshi ahamiyat berildi. Bolalar ham iroda ko'rsatib, o'zining xarakter ko'rsatib, g'alabaga bo'lgan ishonchni orttirib, shu yutqizotgan bo'lsak ham yutib ketardik. Bitta Iroqqa etgan bo'lardimki, unaqa bizga bor kuchini tashlab o'ynadi deb o'ylamayman, chunki Iroq maqsadi shu guruhdan chiqib olib, bor kuchini shu Saudiya Arabistoni bilan Avstraliyaga qaratdi ular.
guruhdan 2-chi o'rinni olib bo'lsa ham chiqib play-offda jahon chempionatiga chiqishadigan yo'llanmani olish maqsad qilgan deb o'ylayman. Shuning uchun biz Iroqqa 4-1 ga yutdik. Iroqdan keyin Saudiya Arabistoni bizga ular ham yangilik qildi. Ular ham yaxshi yonib chiqdi. Ularning ham murabbiyi oldingi Barselona futzal klubini murabbiyini olib kelib yaxshi qarashgan ekan Saudiya Arabistoni klubi. Yaxshi qarshilik ko'rsatdi, lekin biz ularni ham qiyinchilik bilan bo'lsa ham birinchi minimalniy vazifamiz guruhda 9 ochko bilan 100% natija bilan shu guruhda birinchi o'rinni olib chiqdik. Undan keyingi o'yinimiz bizga Vietnamga qarshi bo'ldi. Vietnam jamoasi juda yopiq o'yin qildi desam ham bo'ladi. Shu bitta standart vaziyatdan bitta gol urib olib, shu o'yinni tempini tushirishga harakat qilishdi. Himoyaviy o'yin, kontratakaga ko'proq o'ynadi. Biz oxirgacha ishondik. G'alaba qozonishimizga ishondik. Shuning uchun biz ko'p 5 kishilik qo'ymadik o'tdi. Va biz ham standartlardan shu foydalanib birinchi golni 1-1 qilganimiz bo'lsa, Ixtiyor Ropiyev udardan keyin Elbek Tolqinov gol urdi. Ikkinchisida shu Sunnat Jo'rayev urib ketdi. 2-1 biz 2-1 keyin biz saqlab qoldik. Shu bilan biz o'z kuchimiz bilan yurtimizda o'tadigan jahon chempionatiga yo'llanmani qo'lga oldiksa, qo'lga kiritdiksa ham bo'ladi. Vietnamdan keyin o'zimizning raqibimiz Iroq. Gigimo Eron bilan o'ynadi. Shu Eron bilan juda yaxshi o'yin bo'ldi. O'zim necha yildan beri aytganimda termada o'ynasam, biror marta hali ofitsial musobaqalarda durang o'ynalmagan. Durang o'ynalmagan va g'alaba qozonilmagan. Menimcha men o'ylaymanki, Eron ham bizdan bunaqa o'yin kutmadi, bunaqa qarshilikni kutmadi deb o'ylayman, lekin Eron qo'rqib o'ynagani o'tdi ham bilindi. Qaysidir jabhalarda biz ulardan ancha kuchlilik qildik. Eron qolgan o'yinlari bilan solishtirsak, bizga nisbat bizga ko'proq temp berdik, ya'ni 40 minut bizga ko'proq temp berdik. Shuni hisobiga bizda men o'zim Eronliklar bizdan qutulib qoldi deb ayta olaman. Eron nimaga qutulib qoldi bizdan? Bizda kerak emas kartochka bo'ldi. Masharaf Odilovga ikkita Yaponiyalik sudya nohaqlik qildi deb aytgan bo'lardim. Nima aytsangiz, bu ogohlantirmasdan turib ko'pdan tepganiga sразу ikkinchi sarvni berib yuborsa, bu yarim final o'yini Eron bilan O'zbekiston o'ynayapti, bu yerda bunaqa o'yinni tempi bilan bunaqa sarv berish kerak emas edi deb o'yladim o'zim. Ikkinchi sarvni berib, qizil berib, uni hisobga olinishi kerak edi, chiqarib yubordi. Bittasi avtogol, ikkita golimiz avtogol bo'ldi. Bittasini urish u qizil olganimizni ulurdi. O'yinni olib qarasak, hisobga emas, o'yinni o'pshi olib qarasak, biz ulardan ko'ra haqliroq edik deb o'ylayman. G'alabaga. Keyin penaltili seriyasida bizga ozgina omad kulib boqmadi, shuni hisobiga mag'lub bo'ldik. Ruhan ancha cho'kib oldik, chunki biz juda xohladik anaqa Eronni yutishni, tarixga kirishni xohladik. Eronni yutsak bo'ldi, biz chempionlikni qo'ldan boy bermasdik deb o'yladim, chunki bolalarning kayfiyatini bilardim. Ichki muhitimiz juda ham yaxshi, juda a'lo darajada edi. Ana yoshlarimiz ayniqsa yosh bo'lishiga qaramasdan xuddi 2-3 marta Osiyo chempionati yoki jahon chempionatida o'ynab yurgan bolalardek o'zini tutdi, yaxshi o'ynashdi. Bundan xursand bo'ldim. 3-chi o'ringa bo'lgan o'yinda biz o'sha Tojikiston bilan o'yinda ruhan tayyor emas deysa ham bo'ladi. Masalan, shu hisobga ham qarasangiz 2-0 yutyapmiz. Tashab qo'yibmiz, 5 minut o'ynab, 3 minut urgandan keyin yana urib o'tib ketib qolyapti. Xohlagan paytda o'yinni qo'shib, xohlagan paytda o'yinni tushib ketyapti. Shuni hisobiga biz necha o'ynab qo'ydik. Keyin penalti seriyasi bu safar bizning omadimiz keldi. Shunaqa qilib 3-chi o'rin bilan yurtimizga qaytib keldik. Bu Osiyo Kubogida guruh bahslarida umuman olganda play-offda sizlar raqibga qarab o'yin uslubi tanladinglarmi yoki o'z o'yin uslubingizda o'ynadinglarmi? Hamma o'yinda bir xilda. Nima desa bo'ladi? Biz shunaqa murabbiyimiz shunaqa xohlaydilarki, o'yinni bizni kontrol qilishimiz kerak. Ular bizga qarab taktika tanlasin. Ya'ni biz har bitta jamoani pressing bilan bosib o'ynaymiz. Pressing qilamiz, yaxshi pressing qilib o'ynaymiz. Biz o'zimizga ishonamiz. Himoyada o'tiraversiz, nima desa bo'ladi? U sal qo'rqib o'ynagandek bo'ladi. Har bitta jamoani biz pressing qilib o'ynadik, Eronni boshqasini hammasini pressing qilib o'ynadik va shu qatorda hisob yaxshi bo'lgandan keyin biz o'yinni o'zimiz kontrol qilishni boshladik. Qattiqroq pressing qilamiz. Qattiqroq 20-25 metr yarim poliga tushib olamiz. Shu vaziyatga qarab o'ynadik. Bu ham bitta taktika, bu ham bitta usul o'yinni boshqarish deydi. Shuning uchun bitta dona taktika deb aytmagan bo'lardim. Bu yerda har xil narsalar bor. Lekin birontasiga himoyaviy o'yin qilmadik.
shu o'zi bilasiz futzalni tez-tez almashadi, 4-4 daqiqa tez-tez. Agar 4 daqiqa sizni rostdan ham 2 minut yoki 2,5 minut, 3 minut bo'lada qolib ketsa charchashni boshlaydi. Shu payt charchab turib pressing qilish kerak emas bo'ladi. Buni murabbiylar juda yaxshi bilishadi. O'sha paytda himoyada turib turishga to'g'ri keladi. Yarim bo'lada kutib olib, ya'ni shu vaziyat to'g'ri kelgandan keyin u svejiy bolani tushirib, yana pressing davom etib ketaveradi. Shuni yetti murabbiylarimiz yaxshi qarorni qabul qilishdi deb o'ylayman. Iron bilan o'yindan keyin mag'lubiyatga uchraganimizdan keyin murabbiy ham aytib o'tdi. Men bunaqasini avval futbolda ko'rganman. Futzalda birinchi marta ko'rishim. O'zbekiston terma jamoasi futzalchilari maydonda o'tirib qoldi, ya'ni o'sha yig'lab nima deydi, og'ir botdi bu mag'lubiyat. Men bunaqasini futzalda birinchi marta ko'rishim dedi-da. Shu darajada qabul qildinglar mag'lubiyat. Juda chuqur bu, juda ham chuqur narsa bu. Hozir gapda aytishimiz mumkin, 3-3 bo'lib qoldi. Ke penaltidan yutqizib qo'ydi deb bu lotereyada bu deyishimiz mumkin, lekin buni zamirida, buni orqasida juda katta mehnat yotibdi, buni orqasida juda ko'p mehnat, juda ko'p emotsiyalar, bu orqasida ko'p narsalar, juda necha yillik narsalar bordi. Misol uchun yoshlar bugun kirib kelgan bo'lsa futzalga, bizni mana o'zim necha yillarda termada o'ynayotgan bo'lsam, yutilmagan, mag'lub bo'lmagan hali Eron. Juda xohlaysiz-da buni mag'lub har safar etamiz-da, misol Eronni yutamiz deb chiqib, misol uchun oxirgi o'yinda yomon o'ynamaganmiz, lekin 9-8 hamnaqa yutqizgan bo'lsak ham, lekin yutadigan o'yin yutiladi-da bu. Shuning uchun juda yaqin kelganimiz sababli Eron qutulib qoldi-da. Yana aytganimdek, gollarni qarang, avtogol, qizil kartochka bilan gol, bu degani alam qiladi-da. Siz ham bitta uy qursangiz, bir kun shunday shamol bo'lib tegida bitonim turibdi, ani tompom uchib ketsa, bir 5 yil uy qursangiz deylu. Man 14 yil termada o'ynayapman, 14-chi yil bu. Xuddi shun bilan tenglashtiryapman-da o'zim hozir. Yoshlarimizga ham aytdim, shunda hali bu juda esda qolarli o'yin bo'ladi. Xudo xolasa-ku biz to'g'ri yo'ldan ketyapmiz deb o'ylayman. Lekin shu juda qattiq ta'sir qildi. Buni qanaqa darajada qattiq ta'sir qilganini bu 3-chi o'ringa bo'lgan Tojikiston bilan bo'lgan o'yinimizda ham bilsa bo'ladi. Maralni ezilib qoluvdinglar. Ha, shu jamoa ichki sal kayfiyatimiz tushib ketgan edi. Tojikistonga shuning uchun bunaqa juda ham katta nastroy qildik deb o'ylamayman. Shuni hisobiga bizda himoyada kamchiliklar bo'lib qoldi-da. Qolgan o'yinlarni ahamiyat bersangiz, mana shu yutqizib turgan bo'lsak ham hammasida iroda ko'rsatuvdinglar guruh bosqichida. Faqat o'sha xarakter evaziga harakat to'xtamaslik, yutqizmaymiz degan maqsadda oldiga keturganmiz. O'shanga Eron qutulib qoldi-da bizdan. Iron bilan o'yindan keyin rahbariyat bu o'yinni qanday qabul qildi? Rahbariyatimiz tushkunlikka tushmaslikni so'rashdi. O'yin yaxshi bo'ldi, jangovar o'yin qildinglar. Biz uchun sizlar g'olibsizlar. Sizlarga rahmat deb aytishdi. Biz ham to'g'ri qabul qilamiz, lekin ichimizdan o'sha ezilib turibmiz, siqilib turibmiz. Ko'rsatib qo'ymoqchi edik biz o'sha bu safar Osiyo chempionimiz bo'lamiz. Jahon chempionati O'zbekistonga bekorga berilmayapti. O'zbekistonda futzal darajasi qay darajada rivojlanayotganini Osiyoga ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldik. Men o'ylaymanki, Osiyoda ko'p o'yinlarni kuzatdim. Daje mana final o'yinini ham ko'rgan bo'lsangiz, Eron osongina yutdi Tailandni 4-1. Bizni rivojlanayotganini qattan bilsa bo'ladi. Yana biz 40 minut etganimizda pressing qilib o'ynab, har bitta jamoaga temp berib rivojlanayotganimizni shundan ham bilsa bo'ladi. Bu Osiyo Kubogi ko'rsatdi. Markaziy Osiyoda futzal ancha rivojlangani sababi yarim shu guruh play-offga chiqqanlarda hammasi bor edi. O'zbekiston, Tojikiston, Afg'oniston, Qirg'iziston, hattoki Qirg'iziston amaldagi chempion Yaponiyani guruhda qoldirib ketdi. Bu darajada rivojlanishining sababi nimada? O'rta Osiyoda futzalni rivojlanish. Hozirgi kunga kelib butun dunyoda ham mana Osiyoda ham futzal rivojlanib ketyapti. Qirg'iziston ham mana Ispaniyadan mutaxassis olib kelib, mana bizlarni yo'limizdan yuribdi deb aytsa bo'ladi. O'zbekiston ancha oldin bu ishga qo'l urgan bo'lsa, ular ham hozir Ispaniyadan murabbiy olib kelib, yetarlicha tayyorgarlik ko'rib, mana biz bilan kelib o'rtoqlik uchrashuv o'ynab ketishdi, bitta mag'lub bo'lishdi. Rossiyaga borib, Ispaniyaga borib o'rtoqlik uchrashuvlar o'ynab kelishdi. Har bitta jamoa hozir rivojlanyapti. Har bitta jamoa chet eldan mutaxassis olib kelib, o'zi tayyorlanib, o'sha raqiblariga qarshi, o'sha hamma futzal o'ynashga oldingi
nimalar yo'q hozir. Oldin Eronni bilaman, misol uchun 10-0, 15-1 guruh bahsi uchun mana shunaqa golda bo'lardi hozir. Kerak bo'lsa mana Bahraynni ham 5-3 qiynalib yutishdi. O'shanga hozir hamma futzal rivojlanyapti. Amaldagi Osiyo chempioni Yaponiya jamoasi mana guruhda qolib ketdi. Buni qanaqa qabul qildinglar? Men aytgan bo'lardim, tarix bilan yashash kerak emas. To'g'ri, tarix tarixda qolasiz, chempion bo'lasiz, boshqa qilasiz, lekin maydonga chiqqaningizda sizni na familiyangiz rol o'ynamaydi, na sizni amaldagi oldingi yutuqlaringiz rol o'ynamaydi. O'sha qaysi holatda keldingiz, tayyormisiz? Qay darajada tayyorsiz? Maydonda shu narsa katta rol o'ynaydi. O'shaning uchun bu Yaponiya ekan, bu Yaponiyaning kapitani ekan, yo'q bu ekan, bu ekan degan narsa maydonda o'tmaydi shuni hisobiga. Mana ko'rsa bo'ladi. Qirg'iziston jamoasi necha o'yin o'tiribdi? Tojikiston necha o'yin o'tdi? Qirg'iziston yutib ketyapti. Degani har bitta raqib bilan hozir hisob-kitob qilish kerak, hurmat qilish kerak va tayyor turish kerak. Ayniqsa kuchsiz jamoalar deb o'ylagan jamoangiz sizga yaxshigina surpriz tayyorlab qo'yishi mumkin. Osiyo Kubogi mavzusini yopsak ham bo'ladi. Misol uchun men terma jamoamiz Osiyo Kubogidagi ishtirokidan qanoatlandim. Yaxshi o'yinlar bo'ldi. Har bittasi misol Eron bilan ham. Agar Eron bilan o'yinda baribir bizda bu yerda omad yetishmadi. Penaltilar seriyasi bu lotereya hamma biladi. Agar omad bizga kulib boqqanda Eron o'sha yerda to'xtagan bo'lar edi. Xo'p, bu Osiyo Kubogi va Jahon chempionatidan oldin bizning milliy terma jamoamizda bosh murabbiy o'zgardi, ya'ni ispaniyalik Jose Venancio Lopesni taklif qilishdi. Murabbiyni taklif qilishdan oldin siz jamoa sardori sifatida siz bilan ham maslahatlashganmidi? Yo'q, bunaqa haqida men bilan maslahatlashishmagan. Men unaqa narsaga hali ancha yoshman. Siz yoshmasiz, siz terma jamoamizdagi eng tajribali futbolchisiz va eng gapiradigani ham siz u yerda jamoa sardori sifatida. Endi bunaqa narsalarga o'zim bir marta gaplashganman, unda ham maslahat sifatida o'zim men eng katta birinchi o'ylaganim Jahon chempionati O'zbekistonga berildi degan xabar chiqqandan keyin Mendesni olib kelishdi juda zo'r bo'lardi deb menda o'ziga ham yozuvdim, shu paytda gaplashdim, lekin uni kontrakti bor edi, uni bilardim. Rasi ishonadim kelishiga. Keyin rahbariyat bilan gaplashganimda ham ular ham harakat qilishgan, shu pul hisob kelishga, ya'ni Jose Mario Mendes hisob kelishga shu bo'lmagandan keyin o'sha har xil variantlarni o'ylab ko'rib, bular ham juda ham taniqli bo'lgan, juda ham kuchli mutaxassis Jose Mario Mendes hisob kelishdi. O'ylaymanki, bu to'g'ri tanlov bo'ldi. Juda ham to'g'ri tanlov bo'ldi. O'zim uchun, misol uchun, men oldingi murabbiylardan, mana hozirgi murabbiyimizdan o'rganayotgan narsalarim o'zim uchun yangi narsalar. Ertaga kelajakda murabbiy bo'lsa, xudo xolasa, yoshlarga o'rgatishga, hozirgi kunda yoshlarga o'rgatishga yaxshi narsalar o'rganyapmiz. Biz bilmagan ko'p narsalarni ham mana o'yinimiz bilan isbotlayapmiz, ham o'zimizga bu katta dars bo'ldi, kelajagimizga xudo xolasa Jose Venancio Lopesdan yoki Jose Mario Mendesdan o'rgangan Bahodir aka Ahmedov, Nodir aka Meliboyev juda ko'p murabbiylarimizdan o'rgangan narsalarimizni o'zimizga aks qotadi deb o'ylayman. Jose Venancio Lopesni biz natijalarini bilamiz, o'sha tarixda Ispaniya bilan qilgan natijalari va orada bir muncha vaqt ishsiz qolgan, ya'ni ishlamagan. U vaqtda futzal rivojlanib ketmadimi? Hozirgi taktikalari to'g'ri kelyaptimi zamonaviy futzalga? Endi bu odam endi professor odamsa ham bo'ladi. To'g'ri aytdingiz, futzal o'zgargan. Oldingi futzal bilan hozirgi futzal farqi bor. Lekin bir xil narsalar borki, o'sha oldingi narsalar ham qo'llasangiz bo'ladi. Oldingi taktik usullar, oldin ham shunaqa pressing bo'lgan bo'lsa, hozir ham shunaqa narsalar bor. O'yinga qarab bu odamda material ko'p ekan. Bu o'yinga qarab o'sha misol uchun 2ta, 3ta, 4ta, 5 xil variantlari bor. Nima qilib ketsa bo'ladi, qaysi paytda o'sha har xil variantlarni sinab ko'rar ekanlar va o'yinchiligi bo'lgan ishonchi, o'yinchining o'ziga ishonchi ko'proq berar ekanlar. Mana bekorga aytmadim, bu ancha-muncha yosh o'yinchilarimiz bitta da Osiyo chempionatida chiqib bemalol o'ynab yuribdi. Bu murabbiyni qo'li shuna bilinib turibdi bu yerda, ham taktik usullarni o'rgatganida ham yoshlarga bo'lgan ishonchini beriyotganidan oldin bunaqa 5-6 ta bola Osiyo chempionatida birinchidan olib ketilmagan 5-6 ta bola, ikkinchidan o'ynatilmagan bunaqa 5-6 ta bolalar qolib tushirilmagan oldi. Hozir mana bu murabbiyimiz
Bu Osiyo Kubogida ko'rdik, bizda yaxshi ikkita tarkib bor ekan. Chunki misol guruh bahslaridagi o'yinlarda asosan o'sha ikkinchi to'rtlik gollarni urib ketdi-da. Deyarli ham Iroq bilan o'yinda Elbek To'lqinov urdi, qolgan gollarni hammasini ikkinchi to'rtlik urdi. Endi biz bitta jamoamiz. Bunaqa bu gapni bir echishdi menga. Endi men o'zim fikrim. Misol uchun aytaylik, Avstraliya bilan o'yinda bizani to'rtlik 3 golni urdik. Lekin birinchi bo'limda bizani birinchi to'rtligimiz o'yinni tempini bir xil ushab turdi. Bu yerda hozir faqat gol urganga qarash kerak emas. Misol uchun himoyaga yugurib qaytib to'pni tepib o'rgan, to'pni zashita qilgan varatarimiz qaytargan o'sha o'yinchilarni ham xizmati, mehnati bitta golga teng. O'sha olib qo'yib sizga pas bergan odam bitta golga teng. Sizni strahovka qilib turgan yoki sizni o'yinchingizga blok qo'yib tursa, siz bemalol tepa olasiz. U bitta golga teng deb o'ylayman. Uni hammasi birgalikda qilinadigan ish. Bu yerda to'rtlikda gol urgani bilan, lekin uni zamirida o'yinni tempini ushlab turish, ular u yoq raqib jamoani charchatish, bu birinchi to'rtlik, ikkinchi to'rtlik, bu butun jamoamizning ishi, jamoaviy ish. Bironta o'yinchini yoki bironta to'rtlikni ajratmagan bo'lardim. Shuning hisobiga hamma bolalarimiz mehnati har bir mehnati golga teng deb o'ylayman. Yo, aytganim bekor ketmam. Ikkita yaxshi tarkib bor ekan. Avval misol bitta bo'lgan, keyin ikkinchi tarkibda bitta yaxshi bo'lgan bo'lsa, hozir ikkita zo'r tarkib bor ekan-da. Avval ikkita to'rtlik bo'lgan, lekin o'yinchilar bitta almashtirilgan. Hozir tez-tez rotatsiya bo'lib, yoshlarni ham uveringni qo'yibotdilar. Yoshlar ham bemalol o'yinib yuboribdi. Shunda bizda ikkita to'rtlik har bitta o'yinda ikkita to'rtlik almashganmiz. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, bironta jamoada bunaqa ikkita to'rtlik tushmayapti. Ikkita bitta ikkita almashotlar Eron jamoasida ham ikkita bitta almashtirdi o'yinchisini. Biz to'rtta almashib o'ynadik. Shuni hisobiga ham jismoniy holatimiz balki yaxshi bo'lgandir. Unaqa katta charchoq sezmadik. Venancio Lopez kelganda menimcha birinchi ishlagan narsasi shu jismoniy holatni yaxshilashga bo'ldi shekilli. Men o'sha paytda sizlar bilan edim, ko'rdim. Boshda juda qiyin bo'ldi futzalchilar buni qabul qilishi, to'g'rimi? Boshda qiynaldik, to'g'risi. Metsis u Yevropa futzalida, u yo murabbiyimiz Yevropa futzalida misol uchun 2 soat, 2 yarim soatlab trenirovka qilib, ya'ni fizikki obetda keyin dam olasiz, kechqurun yana 2 mahal. 2 mahal. To'kilib qoldi desa ham bo'ladi. Shunda sekin tempni ozgina tushirib, o'sha payt ozgina jarohatlar ham ketdi. Jarohatlar ham ko'payib ketdi o'sha paytda. Jarohatlar ham ko'payib ketdi. Sal qiyin bo'lar ekan, unaqa narsaga hali tayyor emas edik biz. 2 soat, 2 yarim soatdan 2 mahalga. Shuni hisobiga keyin past murabbiyimiz ham bilib, o'sha nimani tempni pasaytirib, pastdan boshladik ishlashni. Shuning uchun boshidagi o'rtoqlik uchrashuvlarimiz ahamiyat bergan bo'lsangiz, yutqizdik, mag'lubiyat bo'ldi bizda. Marokkoga qarshi Marokash Toshkentda yutqizdik, keyin Yaponiya keldi. Ularga yutqizdik. Qolib ketib tushib olguncha hammasini yo'l-yo'riq ko'rib, murabbiyimiz nima qanaqa qolib ketib olguncha bizga vaqt kerak edi. O'yin uslubi hech kim bu yo'q, ko'rinmayapti, hech narsa yo'q deb ko'rindi bizga. Ko'p muxlislarga ham shunaqa ko'rindi, lekin shu orqali biz men Belarusga qarshi o'yindan keyin Toshkentda bo'lgan ikkita o'rtoqlik uchrashuvda shunda mag'lub bo'lganimizdan keyin o'zgarishlarni sezish boshladim. Hisobga qaramasdan turib o'yinni o'zdi. O'zgarishlar bo'ldi. Ancha bir xil narsalarimiz oldingi narsalarimiz qaytarildi. Ikkalasidan qo'shib yaxshi bitta jamoa shakllantirildi deb o'ylayman. Hozir endi kamchiliklarimiz ustida ishlasak, o'ylaymanki, jahon chempionatiga yana ham kuchli bo'lib qaytamiz. O'sha paytda Yaponiya, Marokash, Rossiyalar bilan o'ynaldi, ketma-ket mag'lubiyatlar bo'ldi. Bir inson aytgandi, misol yangi murabbiy keldi hozir. To'g'ri, kuchli raqiblarga qarshi o'ynasak, bizda o'pit oshadi bu ballarda, lekin moralni ezilib qolmaydimi? Undan ko'ra o'zimizga mosroq raqiblar bilan o'ynasak, sal g'alaba qozonib, nimadirlar o'xshayapti mana deb ruhiy tomondan sal ustunlik bo'ladi degan bu fikrga nima deysiz? Bu ham to'g'ri fikr, lekin birinchi galda xatolarimiz ustida ishlashimiz uchun kuchli raqib kerak bo'ladi. 5-6 ta kuchli raqibdan keyin bitta raqib bilan 2 marta shu Qirg'iziston, Tojikistonmi bironta o'zimizga yaqinroq joy nisbatan demoqchi, ularni kuchsiz demoqchi emasman, nisbatan o'rta miyona yoki o'rtadan pastroq bo'lgan jamoa bilan o'rtoqlik uchrashuv o'ynab, yutib, g'alaba qozonib, o'zingizga ishonch orttirsangiz yaxshi, lekin ko'proq kuchli raqib bilan o'ynasak, fikrlab, chunki murabbiylarimiz
yaxshi mutaxassis bo'lgani uchun mana shu himoyadagi asosan himoyada qotgan kamchiliklarimiz, keyin hujumda bo'layotgan qaysi vaziyatda nima qilsak bo'ladi, shularni ustida ko'proq ishlab o'sib borganimiz ma'qul. Ora-orada shu bir marta yoki ikki marta shu o'rta miyona jamoa bilan o'ynasangiz bu yaxshi bo'ladi. Ignacio Lopes kelishi bilan birinchi o'zgartirgan narsasi nima bo'lgan? Tartib intizom juda ham o'zi bizda tartib intizom yaxshi. Futzalda ancha yildan beri. Lekin bu mutaxassis kelganlaridan keyin undan ham kuchliroq bo'ldi. Ya'ni detalma-detal har bitta narsaga juda qattiq ahamiyat berildi. Shuni maydonning ichida va maydonning tashqarisida ham tartib intizom juda ham muhim. Tartib intizom bor joyda o'sish bo'ladi. Deb ko'p marta ta'kidlaydilar bizga. Buni o'zlari va jamoa sardor sifatida men va yoshi tajribali o'yinchilarimiz bilan birga shu yoshlarimizga shuni singdirib boramiz. Biz bitta jamoa bo'lib tartib intizomga rioya qilib to'g'ri yursak o'sish bo'ladi. Shu maydondan tashqaridagi bu tartib intizom bo'lsa, maydonning ichkaridagi tartib intizomi ham xuddi shunaqa o'xshab, keyin bolaligi ruhiy jihatdan ham dalda beramiz, poddeshka qilamiz yoshlarga. Shu o'zimiz qilgan xatolarni qilmaslikka harakat qilinglar. Misol uchun hatto bizni qilgan xatolarni yoshlarga aytsak ham, murabbiy aytgani boshqa, baribir o'yinchi aytgani boshqa. Bizni ham o'yinchi ham aka sifatida ham o'rtoq sifatida shu yerda mana qilmagan, misol uchun menda shunaqa qilganda, mana xato qilib qo'yganman deb bolaga dalda berib o'rgatib, o'zimiz biladiganlarni yoki ular bilmaydigan narsalarni shunaqa qilib yaxlitgan menda qolamiz. Baribir bizda ko'pchilik shu nafaqat futzalda, boshqa sohalarda ham o'zini komfort zonasiga o'rganib qolgan, ya'ni keladi, o'yinni o'ynaydi, jam mashg'ulotlarda ham unaqa borini bermaydi, shunaqa qilib ketadi. Lekin Yevropalik mutaxassis kelgandan keyin baribir u qattiq qo'l bo'ladi. U mashg'ulotlarda 100% ishlashingizni talab qiladi. Futzalchilar buni qanday qabul qildi boshida? O'zi futzalda har doim 100% ishlamagan bola ajralib qoladi baribir. Nomiga yengil qaraydigan bola mutaxassis ham biladi buni, bolalarni ham, ichidagi bolalar ham biladi bu narsani. Yengil qaraydigan bola ajralib qoladi. Shuni hisobiga o'tdi o'ylamayman, chunki har bitta treningovkamizda bilasiz, kameraga olinadi, o'tdi mashg'ulotda murabbiy ko'rmagan narsasini ham borib videoda bitta qiziq voqea bo'ldi. Murabbiy kelgandan keyin 5 kundan keyin bo'lsa 10 ta treningovka ekan. 10 ta treningovkadan keyin o'sha bir kun xonasiga chaqirganlarida o'sha video ularda ko'rib chiqqanlar kim mashg'ulot davomida shu o'yin paytida himoyaga sekin yuguryapti yoki o'zini yugurib tez qaytayotgandek qilib ko'rsatyapti. O'shalarni ko'rsatib bu bola bilan yaxshilab jamoa sardori sifatida gaplashib qo'y. Bu oson bo'lmaydi. Bu terma jamoaga chaqirilib unga ishonch bildirish bu degani bu suiiste'mol qilsa, agar bunaqa yoki o'zida jalaniya bo'lmasa bu terma jamoaga loyiq emas, uni chaqirmaymiz. Undan ko'ra boshqa o'yinchilarni chaqiramiz va vaqtimizni ushlarga sarflaymiz deb aytganlar. Keyin biz o'zimiz bolalar bilan yig'ilganimizda bu haqida gaplashganmiz. Shuni hisobiga yengil yelpi qaraydigan bolalar terma jamoada oramizda yo'q. Siz Pulpis bilan ishladingiz, Bahodir Akhmedov bilan ishladingiz, mana hozir Venancio Lopes bilan ishlayapsiz. Bitta mutaxassisdan so'raganda kim hozir futzal terma jamoamizdan yaxshi murabbiy chiqadigan bo'lmi deganda sizni ko'rsatgandi. Agar uchalasidan bittadan xislat olish kerak bo'lsa qaysi birini olasiz? Nima olasiz har bittasidan? Uchalovlarning ham kuchli taraflari juda ko'p. Endi futzal ishi bitta bo'lgandan keyin ularda o'sha aytganimdek bittasidan misol uchun tartib intizomga yaxshi qarash hozirgi murabbiyimizdan, keyin Pulpisdan o'yinni boshqarish, Jose Mario Mendesdan o'yinni boshqarish, Bahodir akamdan ayyorlik bilan o'yinni boshqarish, ayyorlik bilan o'yinni yaxshi o'qib olish, o'yinni boshqarish. Bular uchalovlik ham shunaqa mutaxassis, o'yinni siz xohlaganda emas, bular ya'ni raqib jamoa emas, biz xohlaganda o'yinni boshqarishni xohlashadi va shunga erishishadi. O'sha bu juda ham kerakli taraf. O'yinni sizda qanaqa mahsulot bor, qanaqa o'yinchilaringiz bugun tayyor, misol uchun qaysi o'yinchingiz, bironta zo'r o'yinchingiz ham o'sha kuni o'yinga chiqmay qolishi mumkin-da. Boshqa o'yinchilar bilan qanaqa foydalana olasiz buni?
Bu yaxshi yaxshi narsa. Bu shaxmat doskasiga o'xshaydi. Un chuqur ketaversiz. Ne futzal? Mazza qurasiz. Futzal futbolga emas, shaxmatga o'xshar ekan dedi. Ha, shunaqa o'zimga shunaqa tasavvur qilaman. Haqiqatda futzalda taktika juda katta rol o'ynaydi. Standart vaziyatlarga ham u bola ko'p yugurmaydigan bo'lsa, hozir men buni chapaqa yoki unaqa, men udori kuchliroq, mana shunda shunaqa foydalanamanki, avtdan bu bitta gol ursangiz, nasib biz 1-0 yutib olamiz. Himoya bunaqa ushlashimiz kerak. Kontratak bo'lsa, mana shunaqa fikrlab, o'ylab uje o'ynaversangiz, ham bular bilan ishlayversangiz, men bular bilan ko'proq muloqot qilaversangiz, informatsiya ko'payadi. Agar o'zingizga qiziqish bo'lsa, informatsiya ko'payadi o'zingizda, shu tajriba ko'payaveradi. Men ham bulardan narsalarni olib qolib, o'zimga kelajak uchun olib qo'yaman. Juda kerakli narsalarni. Bunaqa mutaxassislar bilan hozir misol uchun seminar o'tkazaman desa, borib pul to'lab o'qish kerak bo'ladi. Ha, bizda hozir o'zimiz mana oldinglarda. Oldimizdan federatsiyalik rahbarlar olib kelishdi. Biz juda ham xursandmiz. Yoshlarga ham aytaman, hali sizlar tushunmayapsizlar. Bu odam inson hali ketgandan keyin necha yil xizmat qiladi, buni o'rgatayotgan narsalari o'zining hayotingda. Pulpistiki misol uchun necha yil yashadi? Pulpistiki menda hali ham yashaydi. Pulpist men futzalga kirib kelganimdan beri 2010-yil terma jamoaga chaqirilgan bo'lsam, pulpist birinchi marta 2011-yil kelgan. O'sha 2011-yildan beri juda katta o'zgarish qilgan futzalimizda, bilasiz, u juda ham katta o'zgarish qilib ketgan. 2015-16-yil keyin ketib qaytib kelganda, ya'ni jahon chempionatiga 2012-yil chiqa olmaganmiz. 2015-yil O'zbekistonga olingandi, kelgandan keyin uni taktikasini deyarli mashg'ulotda olib borishlarini 50-60% bilardik. Kelgandan keyin ancha osonroq bo'ldi. Ulardan ko'p narsa olib qoldik. Lekin eski narsalar deganingiz bilan hozir mana har 2-3 yilda futzal o'zgaryaptida. Shuni hisobiga mana Yaponiya chiqib ketdi, yutqizib qo'ydi. Argentina chempion miri bo'ldi, jahon chempioni bo'ldi, keyin yana bu yoqqa kelib finalda yutqizdi misol. O'zgarib boryapti. Bitta joyda turmas ekan bu. Shuni biz ham o'rganib olib qo'yursak, ertaga xudo xolisa yoshlarga ham o'zimizdan o'tgan tajribani o'yinda o'ynab qilgan xatolarimizni qilmaslikka, o'sha vaziyatlarda nima qilish kerak emasligini o'yinchi sifatida, murabbiy sifatida yoshlarimizga o'rgatish niyatim bor. Xo'p, hozir mana hozir biz jahon chempionatini olganimiz uchun futzalimizda rivojlanish bo'lyapti, xorijlik mutaxassislar kelyapti. Ertaga jahon chempionati o'tgandan keyin yana futzal o'z holiga tashlab qo'yilishidan xavotirda emasmisiz? Xavotirdaman. Futzal jahon chempionatidan keyin o'z holiga tashlab qo'yish deganda e'tiborsizlik deb o'ylaysiz. Endi achingan bo'lardim. Mana achinishlik ko'p qolmasa kerak deb o'ylayman endi. Chunki futzal necha yildan beri o'zimizda yaxshida. Hozirgi kun kelib mana hozir chempionatimizda juda ham o'sish qotdi. Ya'ni BMB jamoasi futzalimizni keskin o'zgartirib yubordi. Ham moliyaviy jihatdan ham mana o'yin komandasi juda kuchli jamoa yig'ishgan. Braziliyadan mutaxassislar, Braziliyadan o'yinchilari bor. Raqobat qilamiz ularga biz o'zlar jamoasi bilan, masalan, AGMP jamoasi, boshqa jamoalarimiz ularga raqobat qilishadi va kerakli narsalarni o'rganamiz ulardan. Bundan bekitish kerak emas buni. Futzalimiz rivoji uchun katta hissa qo'shyapti. Shuni hisobiga klublar rivojlansa, terma jamoada ham o'yinchilar ko'payadi. Yoshlar bor, yoshlar ko'payapti hozir mana. Shuni hisobiga biz ham klublarni rivojlanayotganini hisobiga terma jamoada ham o'yinchilar ko'payib, yoshlar ko'payib, mana terma jamoaning yarim jamoamiz yoshlar bilan ko'payib qoldi. O'zbekistonda futzal o'ylaymanki, cho'kib ketmasa kerak deb o'ylayman. Xudo xolisa yaxshi bo'lsa kerak. E'tibor shu tarzda davom etadi deb o'ylaysiz. Davom etsak, agar nobodo murabbiyimiz jahon chempionatidan keyin ketadigan bo'lsalar ham, murabbiyimizdan keyin bizda yaxshi murabbiylarimiz ko'p. Mana Bahodir akam Ahmedov terma jamoa, Nodir akam bor, Eliboyev BMB jamoasining ustozi. Dinamoniki bor. Dinamo Dilshod aka, Haydar Qulov. Ko'p murabbiylarimiz o'zimizda mana Fuzuli Xayrullo, Shuhrat aka, Tojiboyev. Hamma murabbiylarimiz shu bulardan o'rganayotgan narsalarimizni, bulardan mutaxassis, xorijiy mutaxassislardan o'rganayotgan taktik usullar, o'shalarni 0 dan mi kerak bo'lsa yoki 2 dan, 3 dan mi, qaysidir etapdan boshlab
davom ettirib ketsak, o'ylaymanki bizda ham futzalimiz yaqin yillarda hali beri orqaga ketmaydi deb o'ylayman. Fikringizga qo'shilaman, professor haqiqatda Lopes, hattoki mashg'ulotlarga o'sha Superliga chempionatimizga murabbiylarni kelib o'tirishini ham o'rganishini menimcha so'ragan. Hattoki Nodir Eliboyev o'sha paytlari hamma mashg'ulotga kelib ko'rdi. Ya'ni boshqa murabbiylar ham kelib ko'rdi, Lokomotivdagi bor edi. Bu haqiqatda hozir maktabda tayyor. O'rgan bo'lsa, ertaga chempionatda o'zi shu yangi nimalarni ishlatishi mumkin taktikalarni. Shuning uchun fikringizga 100% qo'shilaman. Agar o'rganib qolishsa, ertaga futzal bu murabbiy ketgandan keyin ham sinib qolmaydi. O'yinlar bilan BNB ni o'yini, oxirgi o'yin. Ko'p ko'rganman, siz bu birinchisi emas. Okay, Olmaliqda kubok o'yini bo'lganda ham bir shunaqa tortishib ketgandingiz Bunyodkor futzalchisi bilan. Esizde bo'lsa. 2000 Nimaga shu darajada asabiylashib ketasizmi o'yin paytida? Yo'q, endi o'yinda asabiy bo'lish tabiiy hol, endi bu azart bilan o'ynaladi, o'tda joningizni berib o'ynaysiz. O'tda yengil-yelpi qarab bo'lmaydi. BNB bilan o'yinda ham haqiqiy jang bo'ldi, chunki BNB bilan birinchi o'yinimizda mag'lub bo'lganmiz. Ikkinchi o'yinda biz ancha o'zimizga kelib raqobat bizni chempionlik ulida baribir shans ko'proq edi, lekin baribir bizga ham, biz ham terma jamoaning o'yinchisimiz, bizga ham ulida to'brazislari bor, lekin bizda ham milliy terma jamoaning yaxshi o'yinchilari bizda yig'ilgan jamoamiz. Shuni hisobiga men o'ylashimcha chiroyli o'yin bo'ldi, o'tdi, ortiqcha emotsiya bo'lib ketmadi unaqa. Sizda kuzatildi. Juski o'yin bo'ldi-da, nima desa bo'ladi, juski o'yin bo'ldi. O'tdi, hech kimdan anaqa yo'q, shu maydondagi narsa maydonda qoladi, o'tdi. Shu braziliyalik futzalchisi bilan kelishib oldinglar, chunki o'yin oxirida qo'l tashlayman degansiz, sizga qo'l tashlamay o'tib ketdi. O'sha video bor. Ha, mayli, qo'l tashlamadi, yoqtirmadi shekilli, ozgina nima qildi. Xafa bo'ldi mendan, men o'yladimki, oyog'iga nimadir qilib qo'ydim deb o'ylab, menga qizil kartochka ko'rsatilgandan keyin shu qo'limni cho'zdim, qo'lim olmagandan keyin oyog'iga nimadir bo'ldi, siqilyapti, ya'ni xafa yo'q. Desam bir pastur o'yinga tushib ketdi-da. Keyin o'yladim, qizil kartochka menga berdi, unga ham bitta Oscar bersa bo'lar ekan. Ham futbolist, ham anaqa, nima aktyor ekan u. Turib o'ylab ketdi, men aytdim, bizda unaqa narsa yo'q. Misol, o'zimizdan ko'p bolalarni bilaman. Haqiqiy tepib, qon-pon to'kilsa ham yugurib yuraveradi. Ya qon suzib chiqarib yormasa, qon yoqotdi chiqib ketdi masa, yugurib yuraveramiz bunaqa. Yo, otib olib, baqirib, chaqir qilib, yig'lab, yana tushib ketib. Bir pastur tushib yerishtasi bo'lmaganda o'ynab bilmadim arablarga qo'ygan o'tganmi deyman unga. Shunaqa o'yin bo'ldi, endi qiziqarli o'yin bo'ldi deb o'ylayman. Yo'q, ham ukalarim o'ynaydi o'zimmi? Begina yo'q. Murabbiy ham bilasiz, Nodir ekan. O'yindan keyin uzrimni so'rab qo'ydim, qizishib ketgan bo'lsam deb. O'yindagi narsa o'yin, shu maydondagi narsa maydonda qolsin deb. Shunaqa qiziqarli o'yinlar ham bo'lib turgani yaxshi. Chempionatimiz qiziqish oshiradi. Chiqib bitta komandaga 8-10, 10-0 o'ynasa kim hech kim qiziqmay qo'yadi unga. Undan ko'ra shu raqobat o'zi kamdan-kam unaqa o'yinlar bo'lib qoladi, qizil olayotganim. O'zim ham o'ylab ko'rdim, qachon oxirgi marta qizil olganman deb. Hozir yaxshi eslatdingiz, endi eslab qoldim. Andashmasam shu Bunyodkor bilan o'yinda unda qizil berganmidi? Yo'q, yo'q, qizil bo'lmagan, o'yindan keyin bo'lgan u. O'yin payti ham bo'ludi, keyin o'yindan keyin gaplashaman. Biz translyatsiya qilganmizda, endi o'yindan keyin gaplashaman deb borib, o'yin tugashiga borib urib ketuvdingiz. Shunga beraman shu savolni. Hayotda ham shunaqa qiziq qolmiz. Yo'q, yo'q. Endi o'yin maydonda shunaqaman, lekin maydonda jangchi sifatida o'ynaymanda, jangchi sifatida. Bu siz bunaqa siz iloji yo'q. Bunaqa konsentratsiya qilmasangiz, misol uchun o'rganib qolasiz-da bu narsaga deb o'ylayman o'zimcha. Mana aytganimdek, bu avstraliyalikni gabarit katta ekan. Siz yengilroq qo'ysangiz, bitta korpus beradi, shu avtoda dumalayotasiz. Shu bo'lsa ham bor kuchimiz bilan itarsak ham ular qimirlamayapti. Eronliklar ham shunaqa edi. Hozir eronliklar ancha bo'yi pasayib qopti. Oldinlari ham oyoqlari katta yirik, itarsangiz qimirlamasdi-da. Mana hozir Osiyoda eng yaxshi o'yinchi bo'lgan Ahmad Abbosiyga o'xshab, u go'dali hammasi yirik bo'lardi-da. Yengilgan deb borib bitta itarsiz qani, siz yiqilasiz o'zingiz. Azart bo'ladi-da, shunaqa azart kelib chiqadi. O'zim ham o'zim ishlab turaman hozir bo'lmasa. Yoshlar chaqqon.
Shuning hisobiga azartning o'yin payti bo'ladi bu narsalarga. Tabiiy holda o'ylayman buni. Shu sport uzda dangal ko'rsatuvda mehmon bo'lganingizda futzalimizda pul ancha kam degandingiz. Unga ham ancha bo'lib ketdi, 1-2 yil, 3 yil bo'ldi shekilli. Ha, 3 yil bo'ldi. Intervyuga. 3 yil bo'ldi. Jahon chempionatidan oldin edi. O'zgardimi? Hozir o'zgardi. Aytganimda hozir oxirgi yillarda Jizzax Kentex bizi Jizzaxda o'ynagan paytimiz viloyat hokimi Saliyev Ergash Alibekovich qo'llarida ancha o'ynadim. O'sha kishi finansiy taraflarni ham ancha o'stirdilar. Bundan keyin mana BMB jamoasi chiqdi. Birinchi liga payti uje BMBni uje etishotdi, kuchli bo'ladi hali deb hozir kun kelib finansiy tarafdan ham keyin baquvvat jamoa futzalni oldiga qadam qo'yishiga bo'lgan jamoa BMB jamoasi o'sha rahbarlari Bekzod Akmalovich O'yinchilar ham yaxshi. O'yinchilar jamoasi ham shunga qarab hozir o'z harakat qilyapmiz. O'yinchilar jamoasi ham yomon emas, o'yinchilar jamoamiz ham kuchli mana O'zbekistonning eng yaxshi futzalchilarini, terma jamoa o'yinchilarini jamlab olgan. Maqsadimiz chempionlik deb o'yin bor. Yilni boshida chempionlikni maqsad qilib boshlagandik. Bu yil men o'ylashimcha 2-chi o'rin bo'lamiz. Xudo xolisa hozir chempionatimizda 4 ta dona o'yin qoldi. Hali umlansa deb bo'lmaydi. Hali BMB jamoasidan ozgina orqadamiz. BMBni ham yaxshi o'yinni kutib turibdi. O'ylaymanki, O'zlar jamoasi hali kelajagi bor. Haqiqatda so'nggi yillarda o'sha chempionatimizda intriga ancha oshdi. Misol BMB ni o'zi ham adashmayotgan bo'lsam, Maksim Chirchiqqa yutqizib qo'ygandi mavsum boshida, shunaqami? Birinchi turda yutqizib qo'ydi. Bu chempionatimizda intrigan oshgani yaxshi saviyadagi murabbiylar ko'payganidanmi yoki qanaqadir haqiqatda ko'proq pul ajratilishni boshladi, futzalchilar ham yaxshi maosh olishni boshladi, shulardanmi? Hali ham anaqa katta futbol bilan solishtirib bo'lmaydi-yu, lekin o'sha futzal aytganimda rivojlanyapti. Bu yerda bitta finans taraf emas. Murabbiylar ham shu ko'rib, o'rganib, misol uchun agar men murabbiy bo'lganimda deb o'ylayman. O'sha Nodir akamdagiga o'xshab, terma jamoani mana murabbiylar trenirovkasini, mashg'ulotlarini kelib ko'rib, o'zim uchun kerak bo'lgan narsalar uyalmasdan borib murabbiydan so'rab olgan bo'lardim, agar savollarim bo'lsa. Menga yordam qiling, mana shunaqa mana bitta savolim bor edi, mana qiziqsa nima bo'ladi, mana bitta nimaga buna qilmayapti deb so'rab olgan bo'lardim yoki O'zbekiston chempionatidagi vaziyatlarni kuzatib borib, shu yerda ham ancha nimalar ro'y beradi. Standart vaziyatlar yoki mana Bahodir akam Ahmedovdan, Nodir aka Eliboyevdan borib so'rab olgan bo'lardim. Aka, mana bitta anaqa bo'ldi, nima qilsa bo'ladi deb ko'rib-ko'rib o'rganib, shuni hisobiga men o'ssa bo'ladi. Men o'ylaymanki, boshqa jamoalar ham hozir bir-birini juda yaxshi o'rganib olib, o'yinchilarni qattan nima qanaqa plus tarafi bor, minus tarafi bor detallarini o'rganib jamoasini olib chiqyapti. Shunga ham chempionat qiyin bo'ldi. Biz ham mana orada Samarqand Dinamo bilan necha o'ynadik, Durang o'ynadik, Lokomotiv bilan Durang o'ynadik. AGMK bilan Durang o'ynadik. Olmaliq jamoasi bilan hammasi rivojlanishdan-da, hammasi. Bunga hech qanaqa shubha yo'q, chunki jarohatda bo'lganingizda ham terma jamoa mashg'ulotiga kelib, tepada kuzatib o'tirgandingiz o'sha taktik nimalarni, chunki qolib ketmayman, ertaga baribir oldinda Osiyo Kubogi jahon chempionati kutib turibdi deb tepada ko'rib o'tirgansiz, bunga hech qanaqa shubha yo'q. Misol futbolchilar hozir bitta klubda o'ynasa, maoshining orqasidan uy, mashina hammasi qilib olyapti-da, futzalda ham shu darajadami? Yo, futzal darajasida emas. Nolisay bo'lmaydi-ku, lekin futbol darajasida emas. Futzalda baribir kam. Futzalda hozir yetakchi jamoalarda yaxshi deb o'ylayman. Agar sir bo'lmasa qancha misol? O'rtaligi 10 million so'm oladi deb o'ylayman. Yuqori shu o'rinlar uchun kurashayotgan jamoalar. Yaxshi jamoalar 10 million so'm oylik oladi. Kim mukofot puli shu har bir o'yinga oladi. Bu O'rta Osiyodagi misol Qozog'iston, biz yana Tojikiston, Qirg'iziston shularda biz baribir 2-chi o'rinda turamizmi Qozog'istondan keyinmi? Maosh bo'yicha? Yo'q, yo'q, unaqa emas. Bilishimcha Qozog'iston, Tojikiston bilan Qirg'izistonni ham o'rinlari yaxshi. Tojikistonni ham shu hammasi bo'lmasa ham shu 1-2 ta jamoalari bizanikidan ko'p oylik beradiganlarni bilaman. Qirg'izistonni ham shunaqa
Lekin bizning chempionat baribir kuchliroq. O'tdi, qarang, pulga bog'liq emas-da baribir. Pulga bog'liq emas, o'tdi. Baribir mutaxassislar, trenerlar, keyin o'yinchilarni shiddatli ham jonni berib ishlaydigani mana shu. Shunaqa narsaga bog'liq bo'ladi. Intilish oldiga. Shuni hisobiga ko'p ham pulga bog'liq emas, lekin pulsiz ham bo'lmaydi. Pulsiz bo'lmaydi, pulsiz baribir. Tasavvur qiling, o'yinchining oilasi bor. Ketyapti trenirovkaga ishlayapti, men ishlashim kerak bu, lekin oyligini bermay yursa-da, bor kuchi bilan ishlamaydi u. Miyasi oilasi deb bo'ladi, boshqa bo'ladi. Ikkalasi bir-biriga bog'liq. Ha, bog'liq narsa-da. Bu tarafdan harakat bo'yaptimi, o'yinchi tarafdan rahbariyat tarafdan ham mukofoti bo'lish kerak, chunki buni ishi shu. Masalan, chun bizni vaqtimiz bo'lmaydi, mana Olstarga boramiz, mashg'ulot qilamiz. Bu terma jamoa juda mashg'ulot ko'p hozir. Mana Osiyo chempionatiga ko'rdingiz, qancha tayyorgarlik ko'rdik. Jahon chempionati oldin 3 oy har kuni mashg'ulotlar. Jahon chempionatidan oldin bor. Juda mana ro'zada ham, masalan, yaxshigina mashg'ulot trenirovkalar qildik, o'rtoqlik uchrashuvlarini o'ynadik. Sizda vaqt bo'lmaydi, deyarli mana oilamiz uyga kelsangiz, bolalaringiz katta o'qigan bo'ladi. Bu degani, buni javobi ham, buni ham bu yo tarafdan harakat bo'lgandan keyin bu ikkinchi taraf ham buni rag'batlantirish kerak deb o'ylayman. Bilamiz, agar xalqaro maydonda qanaqadir natijaga erishsak, doim bizda o'sha rag'batlantirib kelingan. Bu yakka kurashlarda ham bo'lsin, jamoaviy sport turlarida ham, mana futzal bu yil 3-chi o'rinni olib keldi. UFA tomonidan qanaqadir rag'batlantirish bo'ldimi? Yo'q, hali yig'ilmadik, endi keldi. Men o'ylaymanki, bugun bilasiz, final o'yini bor. O'zbekiston Yaponiyaga qarshi o'ynaydi. Shu olimpiyachilarimiz o'ynab kelishsin. Biz bilet qo'yamiz ularni. Fursatdan foydalanib, futzalchilar nomidan O'zbekiston butun aholimiz nomidan yigitlarimizga omad tilayman. Olimpiadaga chiqishgani bilan tabriklaymiz. O'yin zo'r bo'lgan, juda ham xursand bo'ldik. Rag'batlantirishga keladigan bo'lsa, o'ylaymanki, ketishimizdan oldin rahbariyat bilan yig'ilishdi. Yaxshi gaplar aytildi. Bizga hozirgi qilib berilayotgan sharoitlar va mana shu chempionlik qilib kelsa yoki chempion bo'lsa yoki o'rin olsa, shunga rag'batlantirish etilgan, yaxshi deb aytilgan. Bundan tashqari terma jamoamiz homiysi hozirgi shu aytganimdek BMB Holding jamoasi, anaqa BMB Holdingi rahbari Bekzod Akmalovich ham o'zlarini nimalarini aytdilar. Motivatsionniy rag'batlantirish etdilar. O'ylaymanki, yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Osiyo Kubogini ukasi Davron Choriyev o'tkazib yubordi jarohat sababli. Nafaqat Davron Choriyev, Anasxon Rahmatov ham, Ravshan Elboyev ham o'ynamadi. Ularning yo'qligi jamoada qanchalik sezildi? Va ukasi hozirgi holat haqida aytib ketsangiz ham yaxshi. Ravshan Elboyev Qozog'istonga qarshi o'yinda kutilmaganda jarohat olib qoldi. Anasxon Rahmatov Osiyo chempionatidan oldin jarohati bitmaganligini ta'kidlashdi. Ukam ham ko'rganmisiz shu mashg'ulotlar davomida jarohat olib operatsiya qildirdi. Hozirgi kunda tiklanish jarayoni bo'ldi. Shuning uchun bir kunni ham yo'qotmaylik deb Tailandga ham olib ketib, Tailandda ham ishlandi. Fizioterapevtimiz braziliyalik Aleksandr Anjelot o'sha yordam beryapti, yaxshi mutaxassis u ham. Cherno deymiz, Cherno o'sha yaxshi qarayapti, ishlayapti bu bilan birga. Bu bolalarni yo'qligi boshda meni o'zim sal nima qilishga buncha yosh ko'p yoshli 6 ta 7 yosh bola 6 ta 7tasi birinchi marta Osiyo chempionatida o'ynayapti deb sal hadik saradim o'zim ham, lekin kechimdan bilardimki bizni birga bo'lsak, bitta kuch bo'lsak, birga harakat qilsak, uncha-munchasi bizani yenga olmaydi. Bu bizani qon-qonimizga singib ketgan futzalda oxirgacha kurash olib borib, nechi-nechiga bo'lishidan qaramasdan tashlashib, o'shalarni yoshlarga ham singdirishimiz kerak. Etdi bizidan keyin bu yoshlar o'zidan ukalariga, bizani Bahodir akam, Ahmedovlar, Nodir akamlar o'ynaganda Elboyevlar bilan birga o'ynaganman, o'sha pakalinida o'shunaqa xarakter bor edi. Oxirgacha kurashadigan, hozir kelib buni biz ham shuni yoshlarga o'rgatib, targ'ib qilib shuni o'rgatyapmiz. Buni Doronni yoki Ravshan Elboyev ukami yoki
Anasxon rahmati, Muzaffar Ahadjonov, yaxshi o'yinchilarimiz yo'qligida, yoshlarimiz shuna yo'qligini bildirmadi. O'ylaymanki, hozir o'sha bolalar bo'lganda ham, masalan, mana shu bolalar bo'lganda ham biz shu darajada o'ynardik, yo'kida Eronni yoki yutishimiz mumkin edi yoki nimadir, lekin o'yinimiz deyarli shunaqa bo'lgan bo'lardi deb o'ylayman. Bundan oshib-toshib ketmasdi. Chunki jamoaviy o'yin, bolalar ham aytganimda yomon o'ynashmadi, yo'qligini bildirmadi deb o'ylayman. Mutaxassis, ya'ni murabbiyimiz bor narsadan, bor masalliqdan to'g'ri foydalandilar deb o'ylayman. O'sha Cherno har bir jarohat olgan futbolchilar bilan ishlaganini ko'rganman-da men o'zim ham. Har bittasi bilan individual tarzda ishlab, uni o'sha oyoqqa turg'izmagungacha har kuni ofisiga chaqirardi, oshxonasiga chaqirib, unga davolab, massaj qilib, boshqa qilib. Bular kelishdan avval ham terma jamoada shunaqa bo'lganmi? Jarohat olgan futbolchilarni terma jamoa o'zi davolab kelgan klubiga ruxsat berganmi? Endi bu mutaxassis, bu fizioterapevt bo'lsa, doktorimiz ikkalasi kasbi ikki xilku, bular doktor yoki massajist, bu narsaga unaqa qaramaydi. Fizioterapevt addinni juda ham boshqa hisoblanadi yo'nalishi. Unaqa odam bo'lmaganmizda. Bu kelgandan keyin albatta Fizioterapevt avval bo'lmagan. Avval bo'lmagan. Avval fizioterapevtimiz yo'q edi. Pulpista ham bo'lmagan. Pulpista bor edi. Bu mana Cherno bor edi. Pulpist payti 2015-2016 yillari bu bor edi. Bu yaxshi qaraydi. U juda ham mutaxassis, o'zining ishini ustasi bu. Shuning uchun professionallikni talab qiladi. Bizdagi men jarohat olganimda bitta narsani bildimki, buni ishi nima desa bo'ladi? Ham siz davolanasiz, ham ishlaysiz, trener. Bitta misol uchun chap oyog'imdan jarohat oldim deb, o'ng oyog'imni ham esdan chiqarib qo'ymayman-da. O'ng oyog'imni ishlataveraman. Butun tanamni shu nima qila olaman o'sha jarohat payti menga foydali bo'lgan nima qila olaman? O'shnaqalarini juda kuchli yaxshi taraflari bor ekan. Men o'zim mashg'ulotlar yo'q payti zallarga borib turaman-da. U menga plus bo'ldi bu. Men o'ziga ham aytdim, bu zo'r narsa ekan degi. Mabodo bu bo'lmagan paytda yoki bironta o'rtog'im yoki futbolchi bironta nima tanishim shunaqa o'xshash jarohat bo'lib qolsa, shunaqa qilaman, shunaqa qilsa bo'lar ekan dedim. Buni ham kirchikirlari bor, yo'l-yo'riqlari bor deb aytdi. Lekin bu mutaxassislar sizni qo'ymaydi davolamaguncha. O'sha taraflarga qoyil qolaman. Va bu qotgan, bu ishlayotgandan keyin siz majbur bo'lasiz uni mehnatini bir tiyin qilmaslik uchun o'zingiz ham ishlayverasiz-da. Keyin oyoqqa turib olishingiz osonroq bo'ladi. Mashg'ulotlarda jarohat oldingiz, keyin u sizni davolashni boshladi va orada bitta tur o'yini bor edi. O'ynab qo'ydinglar. Aha. O'sha juda ham bizga kerakli tur edi. O'sha boshida kelgan edi, endi kelgan paytlar edi bular. Jizzaxda Dinamoga qarshi o'yinda menga aytdiki, 12 kundan keyin yugurasan dedi. Ammo bir haftadan keyin o'zim yaxshi his qilyapman deb bu bir hafta ishladim men bilan, oyog'im ancha o'zimni yaxshi his qildim. Lekin o'yinga tushganimda birinchi yaxshi his qilyotdim, orada bitta oyog'im yana o'sha tortib oldim. Zamin bo'lib chiqib ketdim. Murabbiyimiz ham shu zalda o'yinni ko'rib turdi. Shu ancha gap eshitdimki, shundan keyin 20 kundan keyin shu yana jarohatim kengayib ketibdi, kattalashgan. Shundan keyin yana 20 kundan keyin bir qancha o'shandan gap eshitdim. Keyin qayta unaqa qilmaydigan bo'ldim. Keyin bildimki, bu odamlarning gapi gapda qolib ketish kerak emas, amal qilish kerak, ular ustida ishlash kerak, professional bo'lib ishlash kerak. Bunaqa holatda ayb futzalchining o'zidami yoki klubidami? 100% futzalchining o'zida. Masalan, klubi majburlamaydi, o'ynaysan deb turib. Klub sizga o'ynaysan deb turib olsa ham, siz o'ynamayman desiz. Bizni birinchidan sen o'ynaysan deb majburlash bo'lmagan. O'zlar jamoamiz tushunadi. Birinchi o'rinda baribir milliy terma jamoa turadi. Lekin o'zimda ayb 100% o'zimda bo'lgan. Tushib o'ynaganim uchun shu boshda qiziqqonligim bilinadi-da. Tushib o'yin jamoamizga yordam beraman deb. O'tdi faqat siz emas edingiz-da. Unaqa o'ynagan. Husniddin Nishonov bilan ikkalamiz edik. Ikkalamiz ham tanbeh eshitdik yaxshigina. O'zicha faqayla sal nimaroq bo'ladi deb hazil gaplarni ham eshitdi. Shu mana ancha vaqt o'ynamadik keyin o'sha men 20 kundan keyin Husniddin Nishonovsi bir anchadan keyin ko'p cho'zilib ketdi uniki. Unga ham shu o'ynamagin deganda o'ynadi. Bizda endi ana shunaqa katta bo'lganmiz-da, ana
Hiç nasıl tuzalım böyle. Ha, gips 3 hafta tursun, 0 hafta diye işte şey yugurup getip tuzalıyorum ben onu da yugurup getiriyorum. Dekin içi de şu, şu talalar, üzülgen joylar böyle de bunu gözümüz bile görmüyoruz. Azartta çubu oynayalımızı şuna kapıp gitti de. Dekin hazır etken nıklamız. Bir hafta ise bir hafta. Mutaxassis bari ham uni bilib qolgan uni. Jahon chempionatiga tayyorgarlik rejalar. Mana shu Osiyo mana Venansio Lopes kelgandan beri hozir to'g'ri Osiyo chempionati o'ynadik, lekin Osiyoga ham tayyorgarlik ko'rdik, orasida Jahon chempionatiga ham tayyorgarlik ko'rdik. Bu ham o'yinchilarning o'sishiga yordam berdi kechagi Osiyo chempionatimiz. Ham murabbiyimiz ham o'ylaymanki, uje ancha yil ishlamaganining hisobiga murabbiy bo'lib, o'zida yangilanishli, o'zida qanaqadir uje tonusga tushib oldi. Ha, uje ancha narsalarni o'zgartirib, o'yinni boshqarishlari, uje hamma nima qanaqa, chunki oldin OFK nimani Osiyo chempionatida, Osiyo kubogida ishlamagan ekan. Osiyo komandalarini internetdan, YouTube'dan ko'rib borganman, lekin ishlamagan ekan. Ko'rib borganman, lekin bu birinchi Osiyo o'yinim dedi. Uje sekin-sekin bizani jamoamizni ichini yaxshilab o'rganib, uje har bir bolani xarakterini yaxshilab o'rganib, sekin uje bir-birimizni jipslashib ketyapmiz. O'ylaymanki, shu kamchiliklarimiz yoki plus taraflarimizni uje ancha-muncha bilib oldilar. Endi bu yog'iga jahon chempionati juda ham murakkab turnir, juda ham kuchli, ham bu jahon chempionati juda qiyin bo'ladi har bir jamoaga. Chunki hozir aytganimda futzal hamma joyda rivojlanib ketgan. Shuni hisobida bundan tashqari bizga ham juda qiyin bo'ladi. Men ikkita jahon chempionatida o'ynagan bo'lsam, birinchi o'yin ikkalasida ham mag'lub bo'lganmiz. Oddiy komandaga birinchisi misol Panamaga 2016-yil. Kolumbiyada birinchi o'yinimiz Panamaga mag'lub bo'lganmiz 3-1. Undan keyingisida 2021-yil Litvada bo'lgan jahon chempionatida ham anaqaga yutqizib qo'yganmiz. Venesuelamidi? Yo'q, Venesuela emas ekan, hozir aytaman. Azur jamoa edi. Bu nomini ham eslab qutulmagan. Qutulmaganda Gvatemala. Gvatemalaga yutqizib qo'yganmiz. Kuchsiz jamoa bo'lmaydi. Jahon chempionati avrosi boshqacha, bosimi boshqacha bo'ladi buni. Jahon chempionati o'zgacha. Bitta katta plusimiz biz uyda o'ynayotganimiz. Arenalar to'ladi. Andijonda ham, Buxoroda ham, Toshkentda ham. O'zimizda baribir uncha-munchasi bizga qiynab qo'yamiz. Juda kuchli jamoalarni ham o'zimizda qiynaymiz kerak bo'lsa. Agar sostavimiz hamma o'sha yaxshi bolalarni yig'sa, yaxshi tayyorgarlik ko'rsak, men shubham yo'q yaxshi tayyorgarlik ko'rishimizdan. Chunki bizda hozir yaxshi o'rtoqlik uchrashuvlarini federatsiya rahbarlari mana bizga rahmat aytib qo'yaman. Hozir shunaqa yaxshi o'rtoqlik uchrashuvlari, turnirlar tashkillashtirishyapti. Jahon chempionatiga o'ylaymanki, mana shu Osiyo chempionatida o'ynagan o'yinlarimiz orqali yana davom etayotgan mana shu tayyorgarliklarimiz orqali yana ham mukammal bo'lib, yana ham kuchli bo'lib jahon chempionatiga qaytamiz deb o'ylayman, xudo xolisi. Hozir jahon chempionatida ishtirok etadigan hamma terma jamoa deyarli aniq bo'ldi. Bu oy oxiriga yaqin qura tashlanadi. Registonda qura tashlanadi. Jahon chempionatining asosiy favoritlari qaysi jamoalar? Hozir bironta favorit jamoani ajratib ko'rsatish qiyin. Yo bo'lmasam, keling boshqacha qo'yamiz, xo'p. Jahon chempionatiga chiqqan jamoalardan qaysi birlaridan surpriz kutsak bo'ladi? Surpriz, ya'ni yaxshi o'ynasa, menga yo'q, misol mana bu Osiyo chempionatida Afg'oniston surpriz bo'ldi ko'pchilik uchun. Jahon chempionatida shunaqa surpriz jamoalar. Surpriz O'zbekiston bo'ladi, xudo xolisi. Biz surpriz qilib uzoqroqga boramiz deb o'ylayman, lekin o'zim o'ylashimcha Marokash jamoasi anchimchasini qiynaydi. Marokash jamoasi kerak bo'lsa Braziliya yoki Portugaliyami, Ispaniyami, har bitta jamoani o'rtoqlik o'yinida Argentinani ham yutib qo'ygandi. Ular Braziliyani ham yutdi, Braziliya bilan. Braziliyaga borib yutib keldi. Ularning o'yin uslubi hech kim tushunmasa kerak. Taktikasi bor yo'q taktika degan taktikada o'ynaydi ular. Qanaqa bo'ladi bor yo'q? U degani biz o'ynadik-ku, misol. Biz o'sha o'yinni biz undan oldin ham o'ynaganmiz. Marokashga borib o'ynaganimizda mag'lub bo'lganmiz. Shu birinchi o'yinimiz. Shunda yaxshiroqki ham aytdim-ku, shu birinchi dangalni ko'rsatdi. Darajamizni bilishimiz uchun biz Marokash bilan o'ynashimiz kerak deb. Marokash jamoasida shunaqangi yo'lga qo'yilganki, o'ylashimcha har bitta o'yinchilar futzaldan tashqari fit podgotovka, ya'ni fit crossfit deylik, crossfit bilan birga olib yuradi. Masalan 50%
60% futzal bo'lsa 40% crossfit yoki 50-50 ham bo'ladi. Har bitta o'yinning starti esa juda tez. Futzal juda muhim narsa. Driblinglaringiz, u ozgina ko'pdan tashab qochib ketishlar, bu hammasi uncha-uncha taktikani bizga boradi-da, bunaqa hujum qilish. Bularni hujumi keyin kutilmagan joyga ko'p ochiladi bular. Kutilmagan joyda qo'rqmay piyatga o'ynab ketadi. O'yin davomida shunaqa narsalari bor-da endi. Darvozabonni o'zimizni darvozani yonida biz ko'p unaqa qila olmaymiz. Bizda sal xavfsiz bo'ldimi? Xavf ko'pdan tefor oldirgi agar iloji yo'q bo'lsa, ularda unaqa narsani kutmaysiz. Buni uncha-uncha tefor olmaydi, oxirgacha o'ynaydi ham. Pas o'ynaydi, kutilmagan joyga ko'p ochiladi bular. Unaqa taktika hech kimda yo'q, unaqa. Daje biz Braziliyaga qarshi o'ynaganimizda ham o'rtoqlik uchrashuv. Braziliya ham 4-0, 3-1 shunaqa o'ynaydi. Bular hamma joyda yugurib yuraveradi Marokash jamoasi. Mana Toshkentda bo'lgan o'yinda ham ancha charchatib qo'ydi-da. To'sal to'psiz-a? Lopesni anlaqasi, g'oyasi baribir o'sha gegen pressing. Pressing qilib o'ynash bu o'sha futzalga olib kirgan odam. Biz Marokash bilan o'yinda pressing qilib ko'rdik-da. Sovuqdan yedik-da. Ancha qiynab qo'ydi. Birinchidan Marokash bilan o'yinda bir xil bolalarimiz endi birinchi marta terma jamoada o'ynayotdi. Yoshlar. Ham Marokashga qarshi o'yin bo'lib qoldi. Ham bunaqa divizionlar bizani bolalar ko'proq yoshlarimiz deylik, kutmadi bunaqa narsani. Kutmadi, menimcha murabbiyimiz ham kutmagan bo'lsa kerak bu narsani. Biz undan oldin o'ynaganimiz uchun juda qattiq o'yin bo'ladi, bular juda kuchli deb aytib turdi. Kuchli o'yin. Ikkinchi o'yinda 2-1 yutqizganimiz biz endi Ataburun, ya'ni himoyaviy o'yin qildik. Toza himoyaviy o'yin qilsangiz, hisob kichkina bo'ladi. O'lish qiyinroq bo'ladi. Ochiq o'yin qilib pressing o'ynayman desiz, ular bizdan ancha kuchli edi. Shuni hisobiga bir tarafdan to'g'ri bo'ldi. Biz ham qani himoyada nima qila olamiz, pressing qilganda nima qila olamiz? Ko'rib oldinglar, ikkalasi. Ko'rib oldim, sekin 50 dan o'tib undan keyin nisbatan noro bo'lgan Yaponiya misol ko'rsatib berdi, qatta nima xatolarimiz. Endi o'sha ham to'g'ri bo'lganda qarang, misol uchun kecha Osiyo chempionatida Doron Choriyev yo'q, Anasxon Rahmatov yo'q, Roshan Aliboyev yo'q. Shunaqa o'yinlar bilan mana yoshlarni tayyorlab bordik-ku, yutqizdik, lekin bizda yoshlar tayyorlanib chiqurdi-da. Shunaqa o'yinlar bilan ham tayyor bo'lib ketgan ekanmiz-da, misol. Bekorga bo'lmagan. O'rtoqlik uchrashuvlar ham bizga foyda bo'lganda, biz to'g'ri xulosa chiqarib bundan foydalanganmiz. Jahon chempionatida ham o'ylaymanki, xudo xolasa hamma bolalarimiz sog'lom bo'lib tursin. Yaxshi o'yinlar bo'lsin, lekin Marokash, Braziliya, o'tdi Portugaliya, Ispaniya bunaqa jamoalar uncha xatolarni kechirmaydi. Avvallari futzalchilarimiz futzal to'g'ri ba'zilarida ikkinchi ish bo'lganda, futzalga faqat o'ynardi, asosan boshqa ishi bo'lar. Hozir ham shunaqami yo butunlay futzalga o'tildimi? Professional bo'llanida uje ikkinchi ish qilishi vaqti bo'lmaydi, ayniqsa terma jamoa o'yinchilari. Qolgan o'yinchilarda menimcha bo'lsa kerak, ikkinchi ishi bo'lsa. Endi uning mana yonimdagi bolalarda ikkinchi ishi yo'qda. Lekin hamma professional tarzda futzal bilan shug'ullanishni boshladi. Toza futzalni ikkinchi ishi yo'q, chunki aytganimdek klubga boramiz, ishlaymiz, trenirovka qilamiz, chunki ular oylik to'laydi, biz ishlashimiz kerak, biz o'ynashimiz kerak va klub sharni himoya qilamiz. Undan tashqari terma jamoa deyarli umuman bo'sh vaqtimiz bo'lmaydi unda. Shuni hisobiga ikkinchi ish bo'lmaydi unda. Vaqtida eshitganman, sizlarda ham misol o'sha qaysi tur jamoalar pul berib chaqirib o'ynatib o'shanaqa qilgan vaqtlari bo'lganda, hozir ham bo'lib turadimi? Ko'cha o'sha 5-5 o'yinlar bor-ku, o'zi mini poliyada shunaqalar chaqirib komandasi o'ynaganmiz, ko'chada o'ynaganmiz. Ko'cha o'zi ko'cha futboli yaxshi-da o'zi. Yo'q, yaxshi deganda qanaqa? Yoshlikda endi ko'chada o'ynab, o'rtoqlar bilan futbol o'ynab katta bo'lganmiz, boshqa bo'lganmiz. Bu ham bu har doim o'ynash kerak emas buni, chunki jarohat olsangiz ular davolamaydi-da. Ular davolamaydi. Birinchidan, ikkinchidan bu siz oilangiz boqishingiz kerak, sizga klub kontrakt tuzgansiz. U yerda sizga ishonib pul berilgan, misol sizga pul ajratilgan, sizga aytilgan narsalar qilib berilgan. Siz buni klub shani himoya qilishingiz kerak. Misol siz bitta usta yollasangiz-da, boshqanikida bor ishlab kechqurun kelsangiz, qo'lim mana bo'lib qoldi, sanikini bir oydan keyin qilib beraman, sizni ham jahlingiz chiqadi.
Xuddi shunaqa narsada bu ham o'zi chetda o'ynash o'zi ko'chada o'ynash o'zi noto'g'ri. Lekin shu biz ani azartga kirib, bu yerda gap pulda emas. O'zimiz ani tanishlar chaqirib, shunaqa o'ynaganmiz, unaqa joy nima bo'lib ketmagan. Lekin bu to'g'ri ish deb o'ylamayman. Ko'chaga chiqib o'ynab yurish to'g'ri deb o'ylamayman. Lekin ko'chada o'ynaganda ham bir xil paytlar, men endi o'zim qattiq nimadir sinab ko'rib, texnikani nimasini sinab ko'rib, shunaqa o'ynaysiz. Futbol tushungan odamlar bilan tushib o'ynaysiz. Lekin mundoq olib, bitta tepib oyog'ingizni nimadir qilib qo'ysa, agar unda yomon bo'ladim, undan ko'ra ancha o'ynamagan yaxshi deb o'ylayman. Diqqatlilik va tezkorlik. Men doimo xushyorman. Chekinmaslik va har doim raqibidan bir qadam oldinda bo'lish mening shiorim. Ravon va shiddatli harakatlar sizni maqsadingiz sari eltadi. Finish chizig'ida birinchi bo'lish mening imtiyozim. Cherry Arizo 6 Pro bilan maqsadlaringizga erishing. Andrushta aka, rahmat kattakon, vaqtingiz ajratib kelganingiz uchun. Menimcha zo'r suhbat bo'ldi. Muxlislarimizga ancha yangiliklar bo'ldi. Osiyo Kubogi haqida bilib olishdi, Jahon chempionatiga tayyorgarlik haqida bilib olishdi. So'nggi so'z o'rnida Sports Society muxlislariga va o'zingizning shaxsiy muxlislariga tilaklaringiz. Birinchidan taklif qilganingiz uchun kattakon rahmat. Keyin Sports Society ga ham omad tilab qolaman. Biz har doim Sports Society'ni ham kuzatib boramiz. Xudo xolisa, Jahon chempionatida ham birgalikda yaxshi kayfiyat bilan musobaqani yaxshi o'tkazib, mana shunaqa yaxshi suhbatlar qurib, shunaqa qilishni tilakdoshiman. Muxlislarimizga ham juda ham katta rahmat. Osiyo Kubogida ayniqsa bizani yaxshi qo'llab-quvvatlashdi. Mana o'shaning hisobiga bizni muxlislarimiz bizani qo'llab-quvvatlayotganini bilib, shu muxlislarimiz uchun ham ikki barobar ko'proq harakat qilib, ularning yuzini yerga qaratmaslik uchun, o'zimiz muxlislarimizning yuzimiz yorug' bo'lishi uchun harakat qildik. Muxlislarimiz uchun borimizni berib o'ynaymiz. O'ylaymanki, xudo xolisa biz jahon chempionatida mana shu muxlislarimiz ko'z o'ngida juda ham yaxshi o'ynab, xudo xolisa g'alaba chiroyli o'yinlar bilan g'alabalarga erishib hammamizni xursand qilamiz deb o'ylayman. Xudo xolisa jahon chempionatida omad tilaymiz. Keling, hozir bitta savol kelib qoldi oxirida. Bu jahon chempionati Dilshod Rahmatovni terma jamoadagi oxirgi jahon chempionati bo'ladimi? Ha, o'zim ham shuni maqsad qilganman. Kechagi kuni mana Osiyo chempionatida oxirgi o'yinda bolalarni kiyinish xonasida, endi qo'shib ketdik. Kiyinish xonasida bolalarga aytdim, bolalar bu men uchun misol Tojikiston bilan o'yindan oldi. Osiyo chempionati eng oxirgi o'yinim deb o'ylayman. Kelinglar mana shuni, sizlar ham bir kun xudo xolisi 10 yillab terma jamoada o'ynasanglar, 15 yillab terma jamoada o'ynasanglar, sizlar ham buni bilasizlar. Mana shu o'yinda men uchun oxirgi o'yin. Xudo xolisa mana shu o'yinni kelinglar bor kuch bilan o'ynab, g'alaba qozonish nasib qilsin hammaga. Mana shu Osiyo chempionatida oxirgi o'yinim deb o'ylayman. Shunga iltimos qildim bolalardan, iltimos mana shu o'yinni ham yaxshilab o'ynab, chunki oxirgi Osiyo chempionatim deb o'ylayman. Endi hozir aytganingizdek, jahon chempionatida ham Xudo xolisa o'ynasam, jahon chempionatidan keyin terma jamoadagi faoliyatimni yakunlamoqchiman. Kelajakda endi qarayman, keyin ko'ramiz. Hop, jahon chempionati bu siz uchun oxirgisi bo'ladi. Hozir muxlislarga tilak aytdingiz-ku, to'g'rimi? Sports uz muxlislariga, o'zingiz shaxsiy muxlislaringizga. Keling, oxirgi tilagingiz bo'lsin. Bu so'nggi maktubingiz qanaqa bo'ladi? Ya'ni uni o'ylab ko'rmaganman hali so'nggi maktubda. Siz o'ylab ko'rgansiz, chunki Osiyo Kubogida aytyapsiz, men oxirgisi bo'ladi, u hammasini o'ylab qo'ygansiz. Yo, Osiyo Kubogini aytdim, Jahon chempionatiga hali ungacha meni tarkibga olish kerak. Men chunki murabbiy ko'p bor aytganman. Men ortiqcha yuk bo'lishi yoki turist bo'lib yurish xohlamayman. Kuchim yetsa, meni yordamim tegadigan bo'lsa, bu o'yinda o'ynashim kerak. Bo'lmasa, mana kuchli yaxshi bola bo'lsa, yoshlarga nima qilishim kerak? Shubhasiz men terma jamoa bilan bir necha yildan beri o'ynaganman. Men bular bilan terma jamoa bilan birgaman. Terma jamoasiz o'zim tasavvur qila olmayman, to'g'risi. Shuni hisobiga jahon chempionatidan keyin o'ylab qo'yganman, men karyerani terma jamoadagi faoliyatimni yakunlashni men uchun juda og'ir bo'ladi deb o'ylayman shu paytga kelib, chunki aytganimdek ko'p yillardan beri terma jamoada o'ynab kelaman. Yaxshi, yomon kunlar bo'ldi.
o'sha paytga kelib, "Babu, nima deyman? Men shuncha yil o'ynadim, mana muxlislarimizga, futzal muxlislariga yoki o'zimga balis qilgan bo'lligi hammaga rahmat deyman. Shuncha yil bizani qo'llab-quvvatlagani uchun orada negativlar ham bo'ldi. Lekin bu ham yaxshiligi, bu kayfiyatni tushirishga anaqa qilmaydi. Men o'zim 14 yildan beri terma jamoada o'ynayotgan bo'lsam, o'sha mana 6-chi Osiyo Kubogini o'ynadim. Bundan 5-ta Osiyoda 4-tasida bronza, 1-tasida kumush medalni qo'lga kiritdik. Bu yaxshi natija deb o'ylayman. Oxirgi Osiyo Kubogim bironta o'yinda mag'lub, asosiy vaqtida birontasida mag'lub bo'lmay tugatdik. Bu men uchun o'zimning shaxsiy rekordim deb qabul qildim. O'sha oxirgi Osiyodagi olgan bronza medalim shuning uchun menga oltinga teng deb bo'lganiga ham rahmat dedim. O'ylaymanki, jahon chempionatida ham Xudo xolisa yorqin ishtirok o'yinlar bilan ishtirok etib undan keyin shu faoliyatimni yakunlamoqchiman. Hozir faoliyatingizni yakunlash haqida gapirar ekansiz, qanaqadir o'zingizda ham nafas olishingiz boshqacha bo'lib ketdi-da. Siz 16 yil bo'ldimi? 14 yil. 14 yil ichida futzalga nimalar berdingiz? Futzal sizga nimalar berdi 14 yilda? Futzal ko'p narsa berdi menga. Men futzalga nima berdim, bilmadim. Futzalga. Lekin futzal menga ko'p narsa berdi. Misol uchun hayotda o'zimni yo'limni topish, yoki futzal bilan g'alabalar bilan bardavomiy bo'lish, vatanni sha'nini himoya qilish, ota-onani yuzini yorug' qilish, ota-onamizni duosini olish. Bu juda katta mas'uliyat va bu juda katta mehnat. Bu yerda ko'p ish turibdi, qancha tayyorgarliklar turibdi, bu yerda jarohatlar turibdi. Shularga qaramasdan siz ishlaysiz va shuncha yil davomida vatan ishlarini himoya qilasiz. Bu juda ham katta narsa. O'zim uchun juda ham katta narsa deb bilaman. O'ylaymanki mendan keyingi bolalar ham agar shunaqa o'ynasa, bu narsani his qilishadi deb o'ylayman. Men uchun endi kelajakda уже murabbiy sifatida, agar murabbiy bo'ladigan bo'lsam, Xudo xolisa murabbiy sifatida davom ettirmoqchiman. Shunaqa emotsiya, shunaqa biz nimalarni davom ettirishga, g'alaba kayfiyati sirishga, g'alaba qozonayotganda yoki mag'lub bo'lganda nima qilib ketish, yo'l yorug'ini topib shu yerdan chiqib ketish, o'shalarni yo'lini davom ettirgim keladi. Xudo xolisa, shunaqa ham bo'ladi. Murabbiylik karyerangizda futzalchilikdan-da uzoqroqqa borishingizni tilab qolaman. Rahmat. Rahmat kattakon. Maroqli suhbat bo'ldi. Keyingi mehmon kim bo'lishini esa sizlar kommentda yozib qoldinglar. Rahmat, sog' va salomat bo'linglar.